Yaxshi. Ne? Siqilyapsiz bir o'zingiz. Yo, ne siqilaman? Siqilyapsiz. Yo. Bo'ldi, yurak yurakda. Yo. Siz anaqa qizsiz shekilli, ГАИ lar bilan bosishadigan. Ha? O'zi butun Toshkent shundan keyin tanib yubordi mana. Ya bunaqa ishlashyapsiz? O'rtog'im ashulasida. Bekordan. Munisa ashulasida yaxshi ko'raman-da. Bekordan eshitmasligingiz kerak. Tushunib? Sizga bitta ishim bor. Tinchlikmi? Videoga qo'ysam maylimi sizni? Tushunchi. Man anaqa depressiyada, stressda yurganlar uchun anaqa o'chganman-da. Xayriya jamg'armasi. Yo, lekin hech depressiya, depressiyalar yo'q. Mana shu Toshkentda bitta siz shekilli ayollardan bor. Bor yana uchta to'rtta. Ha, o'zbek qizlaridan man ko'rmaganman. O'zbek qizlarini ko'rmaganman. Rus qizlaridan ko'rganman. Uchirib kelasiz. Keling, o'chirib kelaman. Ketdik. Qarang, aniq tilxat yozib bering, nimadir bo'lsa. Va, xudo. Rahmat kattakon. Вообще adrenalin lekin Qachon xafa мощный ekan. bo'lsangiz, kayfiyatingizga bo'lsa, bitta yozing, uchib kelaman. Bo'ldi. Rahmat kattakon. Вообще zo'r adrenalin. Xudo xohlasa o'rgatasiz. Keyingi safar ko'rishganimizda обязательно. Man ham haydab ko'raman, o'rgatasiz. Xo'p? Rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Rahmat.